Ketdi. Dom, dom, Ziki. Ha? Ha. Давай. Dom, dom. Yo'q, siz gapiring endi. Bitdingiz. Speaking. Do'stlar. Do'stlar, xullas, mana safarimizni 122-kuni, haliyam chegaradamiz. Qaranglar, yonimizda masjid bor. Bu yoq chegara mana. O'tib ketolmayapmiz lekin. Do'stlar, ko'pchilik nima uchun o'tmayapsizlar, viza olish oson-ku deyapti. Bular Afrikani Uganda degan joydan. Hozir sizlarga bir narsa ko'rsataman, hammasini o'qib ko'rib chiqinglar. Do'stlar, keyin yana ko'pchilik obuna bo'ling, подписка bosing, hamma yoqda bosib tashlayapti. Do'stlar, men sizlarga obuna bo'lib tashlayman. Lekin ko'pchilik ko'ryapsizlar, har xil gaplar qilyapti. Menga bo'lsam qizg'onmayman. O'tkinchi narsa bu. Bosib, bosib tashlayman. Shuncha mana mingtadan oshiq odamga bosib tashladim. Inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi, do'stlar. Biz Bilol bilan shu yerda bugun.